Biz yana efirdamiz va doimgidek ishkunlarimiz o'zi odatda mana shunday studiyalarda o'tadi. Lekin shunday soha vakillari borki, ular ish joylariga borib o'tirishmaydi. Uylardan turib oddigina mana shunday kompyuterlar yordamida millionlab daromad topishadi. Darhaqiqat bu kasb egalarini biz hozirda freelancerlar deb ataymiz va ularga ishlash uchun bor yo'g'i bittagina kompyuter yetarli bo'ladi va ularga ofis ham kerak bo'lmaydi aksariyat hollarda. Va bunda insonlar aksariyat hollarda kimningdir qo'l ostida ishlashni xohlamaydiganlar, ma'lum bir qoidalarni istamaydigan insonlar bo'lishadi. Albatta, mana bir oddiy misol, bugun ham ayrim ekspertlarimizni chaqirishga ham qiynaldik hatto, chunki ular uchun hamma ish onlayn bo'lgani yaxshi. Chunki ular erkin ishlashga va o'z vaqtlarini o'zlari rejalashtirishga o'rganib qolishgan bo'lishadi. Assalomu alaykum. Bugun Renesans minbari orqali aynan freelancerlik haqida gaplashamiz. Xo'sh, uning ortidan kelayotgan daromadlar qanday? Ushbu sohaning qanday qiyinchiliklari bor u? Qanday? Yana siz bilmagan, biz bilmagan yutuqlari bor. Bugungi ko'rsatuvni ko'rish orqali siz ham mana shunday savollarga javob olishingiz mumkin. Agar mavzu yuzasidan savollaringiz va fikrlaringiz bo'lsa, Telegram botimizga murojaat qilgan holda biz bilan aloqaga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Eslatib o'tamiz, Renesans minbari boti. Va hozir savollarga o'tishdan oldin bizda bir lavha bor, uni tomosha qilishimiz mumkin. Ya'ni unda yurtdoshlarimizning fikri bilan qiziqqanmiz. Xo'sh, ular freelancerlik va uning ortidan kelayotgan daromadlar haqida va ushbu sohaning qiyinchiliklari haqida nimalarni bilishadi? Freelancerlik haqida eshitganmisiz? Ha, o'zim freelancerman hozirda. Aquamagic kompaniyasini yurg'izaman. Uyda o'tirib, freelance qilib, SMM bilan shug'ullanaman. Umuman olganda bilaman, o'zingiz qilgan ishingizga qarab pul topasiz. O'ylash kerak emas, bugun nima kiyib ketaman, nima qilaman deb o'ylash shunaqalari yo'q. Uydan o'tirib qilsangiz bo'ladi. Vaqt ketmaydi bunaqa. Borishga, bo'lmasa kelishga. Rezon montaj. Sir bo'lmasa qancha daromad topasiz? 2000, 3000. O'zimga cho'nchagimga qoladigan pul. Undan tashqari ishchilarim bor, yordamchilar, yoki dizayner, videograf. Ularga ham pul ajrataman. O'zbekistonda freelancerlik qanchalik rivojlangan deb o'ylaysiz va yana nimalar kamlik qiladi? Men uncha freelancerlik rivojlangan deb o'ylamayman. Programmeringlar ham ko'pincha ofisga chaqiradi. Menimcha uncha rivojlanmagan. Odamlar o'rganmagan hali onlayn ishlagani. Yurtdoshlarimizning fikrlarini eshitdik, endi esa bugungi ekspertlarimiz bilan suhbatlarimizni boshlasak bo'ladi. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Studiyamizda ham aksariyat yoshlar ekanligi e'tiborimni tortdi. Mana masalan, Boburbek ham xalqaro tashkilotlar bilan ishlar ekanlar. Freelancerlik sizga nimasi bilan qiziq va ayni damda qanday tashkilotlar bilan hamkorlikda ish olib borasiz? Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozirda Tojikistondagi Livo IT kompaniyasida Flutter dasturchisi bo'lib masofadan turib, ya'ni uydan turib ishlayapman freelancer sifatida. Undan tashqari, hozir biz do'stimiz bilan birgalikda The Alpha Team deb nomlangan bitta kompaniya ochganmiz. Chunki biz shu paytgacha oladigan proyektlarimiz hammasi aynan o'zimizning mutaxassisligimizga aloqador bo'lgan. Ya'ni dasturlashdagi aynan mobil yo'nalishda biz faoliyat yuritib boramiz. Shu mobil yo'nalishdan tashqari bo'lgan proyektlarni, loyihalarni biz olishga qiynalar edik. Shuning uchun hozir biz o'zimiz bitta jamoa qilganmiz. Ya'ni bizda o'sha o'zini yo'nalishini mutaxassislari, ya'ni backendchilar, frontendchilar, mana shunaqangi kabi IT sohasidagi bizdan boshqa bo'lgan yo'nalishdagi mutaxassislarni ham jamoaga olganmizda, ular bilan birga bitta kompaniya sifatida chet eldan yoki o'zimizni O'zbekistondan ham proyektlar olib ishlab kelyapmiz hozir. Va Xurshidjon, Xurshid aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Yaxshimisiz? Xurshidjon Yusupaliyev va siz dastlabki bilimlarni, IT bilimlarni qayerdan olgansiz, qachon boshlagandingiz o'zi va mana shu bugungidek o'z ishingizni bir ustalardan biri sifatida yetib kelishingizgacha qancha vaqt o'tdi taxminan? Avvalambor assalomu alaykum. Ushbu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. IT sohasiga kirib kelib, Toshkentga PDP akademiyasida tahsil oldim 1 yil davomida va u yerda bitirib, Eurosoft IT kompaniyasida o'zimizda ishga kirib, shu yerda 2 yildan beri IT sohasining ichida faoliyat yuritib kelyapman. Hozir o'ylash mumkin, uydan o'tirib ishlagandan keyin, bir masofalarni bosib o'tmagandan keyin daromad ham shunga yarasha bo'lsa kerakda, bir kichikroq summalar bo'lsa kerakda deb o'ylash mumkin. Aniq bir summangizni ochiqlang demaymiz, lekin o'rtacha hisobda bir qanday daromadingiz? Endi bu sohani haqida so'raganda baribir bunga ham bir qiziqmaslik noto'g'ri bo'lsa kerak. Aynan daromadlar albatta tajribaga qarab belgilanadi. Hozir mana shu 2000 atrofida, patolog 2000. Primerni aytsak bo'ladi. Tushunarli. Va muhimi shaxsiy hayotingizga ham vaqtingiz ko'proq ajratish imkoniyati bor. Albatta. Eng talabgir freelance kasblar qanday deb o'ylaysiz?
Bugün kunda. Assalomu alaykum. Jahon miqyosida. Assalom. Familiyam Muxliyev, ismim Xurshid. Bandlik vazirligida boshqaruv boshlig'i o'rinbosari bo'lib ishlayman. Avvalambor, hozirgi O'zbekiston sharoitida o'sha freelancerlik va masofadan turib ishlash to'g'risidagi ikkita aniqani bir-biridan farqini biladigan bo'lsak, masofadan turib ishlash bu bevosita o'sha hozirgi kundagi yangi tahrirdagi mehnat kodeksida o'z aksini topgan. Bu ish beruvchining nazorat ostidagi statsionar ish joyidan o'sha xodimning statsionar ish joyidan tashqarida kutubxona, uydan yoki coworking markazlardan bevosita o'sha axborot multimedia vositalari va internet tarmoqlari orqali faoliyat yuritish hisoblanadi. Freelancerlik esa bu ham bevosita o'sha axborot multimedia vositalari, internet tarmoqlari orqali ish beruvchi emas, balki buyurtmachi tomonidan berilgan ishni bevosita ish bajaruvchi tomonidan bajariladigan shtatdan tashqari fuqaro hisoblanadi. Hozirgi kunda o'sha freelancerlikning bir qancha turlari rivojlangan va rivojlanib kelmoqda. Bu albatta kelajak kasb hisoblanadi. Hozirgi kunda asosan o'sha IT bilan bog'langan kasblar, SMM deymizmi, IT programmistlar, PR menejerlar, rekruterlar, undan tashqari o'sha moliyaviy konsulting xizmatlarini ko'rsatuvchilar ommabop bo'lib bormoqda. Bundan tashqari o'sha logistika operatorlari misol keltirishimiz mumkin. Tushunarli. Bu sohalarga haq to'lashning qonuniy jihati odamni qiziqtiradi. Buni qanday nazorat qilinadi? Me'yorlari qanday? Da, albatta o'sha butun dunyoda bo'lgan singari O'zbekistonda ham pandemiya sharoitida o'sha ko'rdikki, xodimlarni global tarzda masofadan ishlash tartibiga o'tkazishga to'g'ri keldi va bu o'sha vaqtda mehnat qonunchiligida tartibga solinmagan edi. Yangi tahrirdagi mehnat kodeksida bu bo'yicha alohida paragraf ajratilib, undan ortiq moddalarda bu narsa o'zini o'z aksini topgan. Ya'ni masofadan turib ishlash qay tartibda amalga oshiriladi? Unga mehnatga haq to'lash qanaqa tartibda amalga oshiriladi? Xodim mehnatga loyiqasiz davrida bo'lgan vaqtda unga qanaqa tartibda nafaqa to'lanadi? Bularning barchasi hozirgi kundagi yangi tahrirdagi mehnat kodeksida o'z aksini topgan. Bevosita bu qanaqa tartibda amalga oshiriladi? Ya'ni mehnat shartnomasini tuzish davomida o'sha ish beruvchi va xodim o'rtasida kelishilgan holda bajaradigan o'sha ish hajmi va mehnat vazifalaridan kelib chiqqan holda mehnatga haq to'lash tartibi belgilanadi. Tushunarli. Va bizda mavzu yuzasidan yana bir lavha bor, uni tomosha qilsak-da, keyin yana suhbatimizni, muhokamalarimizni davom ettirsak bo'ladi, marhamat. 42 ming. Bu O'zbekistonda rasmiy ro'yxatga olingan freelancerlar soni, ammo ro'yxatga olinmaganlari bundan ham ko'p bo'lishi mumkin. Chunki o'rganilgan tadqiqotlarga qaraganda, dunyoda xalqaro freelancerlik platformalarida tahlil amalga oshirilgan, Markaziy bank bilan hamkorlikda ishlagan tahliliy natijalarimizni ko'rsatishi bo'yicha ular 2022 yilda 9 million IT xizmatlar eksportini amalga oshirishgan. Xo'sh, O'zbekistonda freelancerlar uchun qanday yangi qonuniy tartiblar va me'yorlar joriy etilmoqda? Ular freelancerlar uchun qanday osonliklar yaratadi? Endilikda freelancerlik bilan shug'ullanayotganlardan daromad solig'idan ozod etiladi, ya'ni 100 million so'mgacha bo'lgan daromadi bor freelancerlar daromad solig'idan ozod etiladi. Bundan tashqari, endilikda IT sertifikatga ega bo'lgan freelancerlarning sertifikatlari uchun to'lagan summalari 100% tarzda to'lab beriladi. Shuningdek, xorijiy buyurtmachilar bilan ishlayotgan freelancerlar o'z mehnatiga yarasha daromad olishni endi ancha soddalashtirilgan tartibda amalga oshirishi mumkin. Bu esa O'zbekistonning global raqamli mehnat bozoridagi ishtirokini yanada kuchaytiradi. O'zining xizmatlarini eksport qilayotgan freelancerlar uchun IT Park rezidenti maqomi beriladigan bo'ldi. Bu nima degani? Bu IT Park rezidentlari oldin IT Park rezidentlarga beriladigan imtiyozlar faqat yuridik shaxslarga hisoblangan. Endi hozir jismoniy shaxslar ham bu imtiyozlardan foydalanishi mumkin. Xulosa qilib aytganda, O'zbekistonda freelancerlar uchun yaratilayotgan imkoniyatlar nafaqat ularning iqtisodiy mustaqilligini oshirish, balki butun mamlakatning raqamli rivojlanishiga hissa qo'shmoqda. Masofaviy ishlash hozirda nafaqat modda, balki barqaror ish o'rinlarini ta'minlash va yangi professional avlodni shakllantirish uchun muhim qadamga aylangan. Daromad haqida savol berganingizda javob berishmadi bizga aniq, lekin biz buni bilib olsak bo'lar ekan. Ya'niki soliq imtiyozlari bor ekan. 100 million so'mgacha daromad solig'i to'lanmas ekan. Siz soliq to'lashni boshladingizmi, yo'qmi? Yo'q, biz hali boshlamadik soliq to'lash. Demak, yaqin qolibdi. Tushunarli. Va yana bir savol bor edi. Hozir bu kasblar shunchalik takomillashib boryapti va uning ortidan
Sun'iy intellekt ham yetib olyapti. Aynan shuni. Va aynan mana shu kasblarni tobora sun'iy intellekt bajarishni boshlayapti. Qo'rqmaysizmi ertaga hozir bajarayotgan ishlaringizni aynan mana shu texnika va texnologiyalar egallab olishiga? Xo'p, aynan o'zim fikrim aytadigan bo'lsam, sun'iy intellekt rivojlangani bir tomondan yaxshi. Endi bu dasturchilarni o'zini kasbini yo'qotib qo'yishiga sabab bo'lmaydimi degan savol. Men bu savolga yo'q deb javob beraman. Agar siz dasturchi bo'lsangiz va o'zingizda yo'nalishingiz, mutaxassisligingiz ustasi bo'lsangiz, yaxshi bilsangiz, sun'iy intellekt sizga yordamchi vazifasini bajarib beradi. Ya'ni yordamchi assistent bo'lib beradi. Aytaylik, siz bitta proyektni oldingizda, bu proyektni bir oyda bitirishingiz kerak bo'ladigan bo'lsa, yordamchi assistent bilan siz 15 kunda bitirasiz. Lekin u yordamchi assistent sizni o'rningizni egallab ola olmaydi. Agar siz mutaxassis bo'lsangiz. Bitta oddiy misol keltiramanda, shu yaqin kunlarda bo'lgan hodisa, bundan bir hafta avval bir do'stim bor, bir Telegram bot ishi uchun kerak bo'libdi. Aynan uni doim shunday ishlarni bajarib beradigan o'sha IT-chi, bir dasturchi vaqti bo'lmabdi-da, ishlarim ko'p deb ishni cho'zib yuribdi bir necha kunga. Lekin uni ana shu bir necha kun ichida ishni tugatishi unga juda ham zarur bo'libdi-da, sun'iy intellektga aytibdi. Menga mana shunday Telegram bot kerak va zudlik bilan kerak deb unga aniq bir ko'rsatmalarni bergan ekan, tayyor kodlarni tashlab beribdi. Ana shu kodlarni kiritish orqali bir necha kunlardan beri dasturchini kutib bitira olmagan ishini bir necha daqiqalarda bitirdim deb ko'rsatyapti. Endi men juda ham bir dasturlash sohasini yaxshi tushunmasligim mumkin, lekin hayron qoldim to'g'risi. Va menda ham aynan shunday savol tug'ilgandi, ya'ni ertaga dasturchilarni ishini sun'iy intellekt butunlay olib qo'yadi shekilli deb ham o'ylagandim va bunga uzoq qolmadi endi deb ham shunday fikrga ham keldim. Sizning fikringiz qanday bu borada? Do'stingiznikini eshitdik. Men ham do'stim fikriga qo'shilaman. Misol 10 qadam yurishingiz kerak bo'lsa, sizga o'sha qadamlarda yurishingizda yordam berishi mumkin. Misol uchun o'zim ishlataman. Hozirga mashhur bo'lgan ChatGPT degan sun'iy intellekt chiqqan hozir. Unga unaqa ko'p nima qilishingiz shart emas, vaqt ajratmaysiz. Faqat fikringizni tushuntirib bersangiz, to'g'ri tushuntirib bera olsangiz, u sizga kodlarni chiqarib beradi. O'sha kodni kerakli joyga o'zingiz joylasangiz bo'ldi. U sizga yordamchi vazifasi. Yana bir qo'shimcha qilmoqchi bo'lgan bo'lardim. Ya'ni bu narsa siz qilayotgan proyektni yoki siz qilmoqchi bo'lgan, yasamoqchi bo'lgan platformani qay darajada funksionalligi qiyinlikka ham bog'liq. Ya'ni misol uchun aytaylik, siz hozir bizga Telegram bot misolini aytdingiz-da. Eng oddiy misol. Ya'ni bu eng oddiy misol. Balkim o'sha siz aytayotgan ChatGPT yoki OpenAI ga o'xshagan ba'zi bir sun'iy intellektlar bizga bergan komandamizga qarab turib kodlarni chiqarib bera olar. Lekin u kodlarni tahlil qilib bera olmaydi yoki kodlarni hammasini birlashtirib bitta programma yasab bera olmaydi. Uni siz bajarishingiz kerak. Bu yerda inson faktori muhimda baribir. Ayniqsa murakkabroq vazifalarni bajarish. Ayniqsa shu kattaroq proyektlar bo'ladigan bo'lsa, uni noldan oxirgacha logikasini o'ylab chiqa olmaydi baribir. Keling, bizning ham 3-chi boshlovchimiz, ya'ni sun'iy intellektning savollarini eshitsak va ularga ham javob olsak, marhamat. Salom Renaissance minbari ijodkorlari va ekspertlar. Meni ekspertlarga savolim bor. Siz hech o'ylab ko'rdingizmi? Yana men sizlarning sohalaringizga bemalol kira olyapman. Montajni ham dasturchilikni qila olaman. Tarmoqlarim juda keng. Freelancerlar ishsiz qolib ketmasligi uchun nimalarni reja qilgansiz? Ya'ni endilikda mana shu hozircha hali egallab olgani yo'q. Bundan keyin mana shunday holat yuzaga kelmasligi uchun nimalar qilish kerak? Keling, sizni ham eshitsak, xurshidaga. Avvalambor o'sha dunyo ekspertlarining tahliliga qaraganda, shu borib o'sha 27-yilga borib ko'p kasblar yo'qolib ketishi ehtimoli bor. Shu bilan birgalikda juda ko'p o'sha kasblar vujudga keladi. Ya'ni o'sha oddiy hozirgi kunda jismoniy mehnatga tayangan, ko'proq holda bajariladigan ishlar yo'qolib borib, buni robotlar, o'sha sun'iy intellekt egallashi kutilmoqda. Lekin shu bilan birgalikda o'sha sun'iy intellektni ham inson yaratgan va o'sha sun'iy intellektni ham baribir inson tomonidan boshqariladi, tartibga solinadi. Ya'ni nima demoqchimanki, borgan sari salohiyatli kadrlarga, salohiyatli xodimlarga bo'lgan ehtiyoj oshib boradi. Bu bilan o'sha men yoshlarimizdan so'rab qolardimki, tilni kuchliroq o'rganish kerak, o'sha IT soha, IT dasturlashlarni ko'proq e'tibor berib o'rgani borsa, yoshlarimiz hech qachon o'sha ishsiz qolmaydi va bundan qo'rqmasalar ham bo'ladi. Endi nafaqat odamlar bilan, balki sun'iy intellekt bilan ham raqobatga tayyor turish kerak. Xuddi shunarli. Va bizda hozircha qisqa tanaffus, undan so'ng esa mana shunday qiziq muhokamalarni birgalikda davom ettiramiz jonli efirda.
Freelancerlikdan yaxshi daromadga ega vatandoshlarimiz hikoyasi. Bu sohaning kelajagi qanday? Masofadan ishlab yaxshi natijaga ega bo'layotgan insonlar tajribasi bugun qanday natijalar bermoqda? Sohaga yangi innovatsiyalarni joriy qilish qay darajada zarur? Bu kabi savollarga qisqa tanaffusdan so'ng javob izlaymiz. Freelancerlar uchun internet platformalari qay darajada muhim? Masofadan ishlovchilar ishni qayerdan olib, qaysi manzillarga sotishi mumkin? Bugungi kunda dunyoning eng rivojlangan freelancerlari qaysi mamlakatda faoliyat olib bormoqda? Savollar qiziq, vaqt esa qisqa. Talk show'ni jonli efirda kuzatishda davom eting. Renessans minbarida jonli efirda bugungi mavzu masofadan turib daromad topayotganlar, ya'ni freelancerlar. Va mavzu yuzasidan siz ham o'z savollaringizni, takliflaringizni RTB minbari bot manziliga yuborishingiz mumkin. Sohada faoliyat yuritayotganlardan ushbu savollarga javob olishga harakat qilamiz. Bizda yangi ekspertlar bor. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Abdulla aka, siz ham bir katta kompaniyaning rahbarisiz va ko'plab xodimlar ishlaydi qo'l ostingizda va siz freelancerlar xizmatidan ham foydalanib turasizmi ayni vaqtlarda? Foydalanib turamiz. Savol uchun rahmat. Bizda mana 35 ga yaqin xodim bo'ladigan bo'lsa, ularni bir 4 ta yo'nalish bo'yicha bo'lishimiz mumkin. Bir 15 ga yaqin game developerlar, yana bir 7-8 tasi bu animatsiya bo'yicha mutaxassislar va qolganlari IT bo'yicha mutaxassislar. Endi xodimlarni o'sha o'zining grafiki bor. Grafikida misol uchun belgilangan vaqtda o'zining ishini bajaradigan bo'lsa, undan tashqari holatda ular shu freelancerlik platformalari orqali ham o'zining mustaqil daromadini topishi mumkin. U narsaga misol uchun imkoniyat hamma narsa qilib berilgan. Shu vazifalar umumiy yuklanadi, vazifadan ortdimi bo'ldi. U yog'iga o'zi bemalol xohlagancha qo'shimcha ish qilish imkoniyati bor. Bu bo'yicha hozir mutaxassislarimiz qo'shimcha ishlar ham qilishadi. Portfoliosini shakllantirganda shu kompaniyadagi ishlar bilan qo'shimcha freelancerlik qilgan ishlarni mujassamlashtiradi deb bu o'ziga bir katta portfel bo'ladi deb ayta olaman. Tushunarli. Va sizning faoliyatingiz bilan, sizning kompaniyangiz bilan yaqinroq tomoshabinlar tanishishlari uchun hozir bir lavhani havola etsak va shundan so'ng muhokamalarni yana davom ettiramiz. Marhamat. Freelancer bu zamonaviy kasb. So'nggi yillarda ushbu atama quloqimizga ko'p chalinmoqda. O'zi bu qanday soha? Ushbu yo'nalishda faoliyat olib borayotganlar qanday daromad qiladi? Bu kasb egalari mustaqil ravishda onlayn daromad qiluvchilar sanaladi. Ular uchun joy, vaqt muhim emas. Bugungi kunda o'yinlar yaratish va o'yinlarni xorijga eksport qilish masalasida 4 ta game publisher bilan ishlayapmiz. Game publisher ham bu kak freelancerlikka bir katta platformasi hisoblanadi. Ya'ni Fransiya bozori uchun, Belgiya uchun, Kipr uchun, Amerika uchun o'yinlar ishlab chiqaryapmiz. Eng oddiylari misol uchun 50 ming dollardan yuqori bo'lib borishi mumkin. O'rtacha 200 ming dollardan balki yuqori bo'lib borishi mumkin. Million dollargacha bo'lgan imkoniyatlar ham bo'lishi mumkin. Yuqorida aytilgan mablag' kichik emas va uni topish insonlar o'ylaganchalik oson ham bo'lmaydi. Bu kasbning boshqa sohalar singari o'z qiyinchiliklari bor. Faqat kompyuter qarshisida o'tiribgina pul topilmaydi. Freelancerlik ish faoliyatini boshlaganda time managementda qiyinchilik bo'ladi. Ko'pchilik yangi proyektlarni berishda ishonchsizlik sezadi va proyektlarni olish qiyin bo'ladi, loyihalarni olish. Ko'pchilik shu loyiha ololmagan hisobiga men qo'limdan kelmasgan deb orqaga qaytib ketadi va shu narsani tashlab qo'yishadi. Sizda ham shunaqa bo'lganmi? Ha, menda ham ko'p bo'lgan. Loyihalarni olganmiz, keyin ishni ko'rib, klient o'zi boshida tajribasizlik qilib, proyektlarni yo'qotib qo'ygan paytlarimiz ham bo'lgan. Bu kabi qiyinchiliklar ortidan topilayotgan daromad mumaygina. Freelancerlik faoliyatida ishlayotganlar o'yin yaratadi va uni sotadi. Xohlagan platformasiga o'yinni joylab daromad qilsa bo'ladi. Ya'ni prosta uyda o'tirib bir haftada yoki bir oyda o'zining o'yin yaratadi va Yandex Igri, Crazy Games degan platformalar bor. O'sha platformalarga o'yin joylab o'zini daromadini oshirib borursa bo'ladi. Undan tashqari o'zini o'yinini publisherlar, ya'ni nashriyotchilarga berib, ulardan ham daromad qilsa bo'ladi. Ushbu yo'nalish O'zbekistonga o'tgan yili 200 milliard dollar foyda keltirgan. Shunday ekan, yurtimiz iqtisodiyotiga ulush qo'shayotgan freelancerlar biz uchun kerak. Hozirgi lavhada intervyu bergan bir ijodkor xos studiyamizda ham borlar. Ularning kiyinish uslublari ham erkinlikni, ijodkorlikni targ'ib qilayotgandek go'yo. Va bilasizmi, menda bir savol paydo bo'ldi ularga qarab. Freelancerlik nisbatan yangi tushuncha va u bizning madaniyatimizga kirib kelgunicha tabiiy holki avlodlar o'rtasida tafovut paydo bo'ladi.
Masalan, sizning uyda o'tirib daromad topishingiz ni hamma bildi, lekin ota-onangiz avvaliga bunga qanday qarashgan va ko'pincha atrofdagilar bu hech qayerda ishlamaydi, uyda o'tiradi, tayinli ishi yo'q degan tushunchalar paydo bo'lishi mumkin. Mana shu holatlar haqida ham biroz aytib o'tasizmi? Telefon, kompyuter o'ynamasdan bir foydaliroq ish qilsang bo'lmaydimi deganlar ham bo'lgan. Bir davlat ishiga joylashsang-chi degan vaqtlar bo'lganmi? Va shu narsani qanday tushuntirgansiz? Ha, albatta bunaqa javoblar bo'lgan. Ya'ni prosta uyda o'tirib, o'sha kompyuter orqali nimadirlar qilib o'tirganimda, masalan, o'yin yaratibmi yoki qaysidir platformalardan ish olibmi, albatta bunga o'sha salbiy qarashgan, lekin hozirgi kunda bu narsa ommalashdi. Ya'ni ko'pchilik bu orqasidan daromad topishni boshladi. O'ziga yaxshi ish topishni boshladi va uje bugungi kunda masalan ota-onalar ham именно kompyuter IT sohasiga ham juda ham oddiy yaxshi qarashni boshlashdi. O'zim ham shu uyda o'tirib ishlayotgan paytimda o'sha daromad qilganimda yaxshi boshida o'sha tushunmovchiliklar bo'lgan, lekin hozir uje yaxshilashib, mana IT investment center kompaniyasida ishga kirganimdan keyin daromad ham oshgan, masalan, faoliyatdagi qiyinchiliklar ham sal уже kamayishni boshlagan и buni orqasidan успех deymiz-ku, уже omad, shunaqa narsalar kelishni boshladi. Tushunarli. Va qo'shimcha fikrlaringizni ham eshitishga tayyormisiz? Qo'shimcha fikrim bor. Ko'p freelancer bo'lganlardan shuni eshitdikki, misol uchun o'zi yakkaxon bo'lib ishlashdan ko'ra jamoa bo'lib ishlash ham ularni qiziqtiradigan jihatlari bor ekandi. Chunki ko'p takliflar, ko'p nimalar murojaatlar kelib tushadi. Men o'zim mustaqil freelancerman, shu tashkilotda bir jamoa bilan ishlash imkoniyati bormi degan. Shularga ham bir imkoniyat yaratamiz i o'sha boy aytganimdek o'zi mustaqil pul topish bilan birga komanda bilan nima qiladi? G'oyalar birlashib turib, bir 4-5 ta komanda shu mutaxassis birlashganda zo'r-zo'r g'oyalar chiqib nima qiladi? Bu mutaxassisimiz ham boshida o'sha kak freelancer sifatida ishlab yurganlarda zerikish ko'p bo'lgan. Keyin bir 4-5 ta mutaxassis birlashgandan keyin hozir yangi g'oyalar orqali yangi o'yinlarni chiqarish boshlandi. O'yinni o'sha boy aytganimizdek biz ma'lum bir platformalarga joylanadigan qismi ham bor, keyin mustaqil kichik-kichik o'yinlar ham bor deb. Masalan, bir kunda yaratsa bo'ladigan. Ularni kichik bir platformalarga nima qilib turib, oddiy bir misol keltiradigan bo'lsak, Game Dev akademiyamiz bor. Shu akademiyada o'qib chiqayotgan bolalar 3 oydan keyin o'zini mustaqil daromadini shu Yandex'ga o'xshagan kichik platformani o'zi birinchi qadamdan topishi mumkin. Endi aytishimiz mumkin Upwork yoki Clutch yoki shunga o'xshagan bir qancha yana platformalar bor freelancerlik. O'yinda bu narsa sal osonroq kechar ekanda. Chunki qolgan freelancerlik platforma top ratedga chiqish kerak. Buning uchun o'ziga yarasha portfolioga ega bo'lish kerak. Va shu portfolioga chiqquncha connection deydi, shularni yetkaza bilish kerak. Tushunarli. Va kelajakda hozir bundan avvalgi muhokamalarda, birinchi bo'limda shunday muhokamalar ham bo'ldiki, ayrim sohalarni, ayniqsa shu hozirgi zamonaviy kasblarni o'rnini sun'iy intellekt ham egallab olishi mumkin va egallab borishda davom etyapti degan fikrlar bo'ldi va bunga sizning munosabatingiz qanday? Biz ham bu bo'yicha shu zamon bilan ham nafas yurgandi. Buni ham o'ylayapmiz. Ya'ni hozirgi vaqtda mana sun'iy intellekt qiladi deyapmiz, lekin sun'iy intellektga ham uni komanda beradigan prompt deydi, prompt engineering. Shunga o'xshagan mutaxassislarni tayyorlash bo'yicha ishlar ketyapti, chunki unga ham to'g'ri zadacha bermasangiz, u sizga to'g'ri narsani chiqarib bermaydi. Sun'iy intellekt ham siz bergan so'rovga qarab turib, siz bergan narsani shakllantirib beradi. Ya'ni shu sohani ichida yurgan mutaxassis shu narsani bizga qaraganda yaxshiroq bilgani uchun har bitta elementga, har bitta rangga, har bitta detalga e'tibor berib, uni to'g'ri so'rov beradigan bo'lsa, u narsa baribir sun'iy intellekt bilan birlashib turib, shu narsa yaratilishi tezroqdi. Birgalikda hamkorlikda u bilan yana ham muvaffaqiyatli ish olib borsa bo'ladi demoqchi. Ha, shunaqa, faqat oldin misol uchun mana oddiy animatsiya yo'nalishida misol keltirib o'tmoqchiman. Animatsiyada oldin misol uchun bitta animatsiyani yaratish uchun birinchi uni modelni yasash kerak. Modeldan oldin uni rasmini chizish kerak. Shu rasm chizish uchun birinchi rassom ishlagan, rassomdan keyin uni modeler modelni yasagan, undan keyin animator uni animatsiya keltirgan. Hozir shu
rasm va model qismigacha bo'lgan qismimiz o'sha sun'iy intellekt qilib beryapti, faqat unga ham to'g'ri zadacha berganingizdan keyin. Shu narsani biz misol qilib nima qilyapmiz? Endi bu bolalarni sal boshqacharoq o'stirib turib, o'sha prompt injenerlarga aylantirish masalasida ish olib boramiz. Tushunarli. Jonli efirimizni hozir e'tibor qilgan bo'lsangiz, yosh bolaning ovozi tutib ketdi. Buni hech qanaqasiga chegaralashning imkoni yo'q. Freelance hozir ko'pchilikka bir yechim, bir yordam sifatida ham bo'layapti deb aytsak bo'ladi. Sababi uyda o'tirgan holda daromad topish mumkin, ayniqsa yosh bolalilar, ayollar va o'zini o'zi band qilgan insonlar va ularni qanday qilib hozir ro'yxatga olinayapti? O'zini o'zi band qilgan shaxs sifatidami yoki freelancerlar uchun alohida bir qandaydir band ko'rsatilganmi? Va barcha freelancerlarni nazoratga olish imkoni umuman mavjudmi yo'qmi? Kim nima bilan shug'ullanayotganini biz uyma-uy yurib tahlil qila olmaymiz-ku. Qanday o'zi bu kerakmi? Bo'yicha o'sha yurtboshimizni 2020-yil 8-iyundagi 47-42 son qarori chiqqan bu qaror bilan shu o'zini o'zi band qiluvchi o'sha xodimlar fuqarolarning xizmatlar, ishlar ro'yxati tasdiqlangan. Bunda bevosita o'sha freelancerlarning ham bajaradigan o'sha ish kasblari, yo'nalishlari, xizmatlari bevosita keltirilgan. Endi bu yerda freelancerni ro'yxatga olish tartibini to'g'risida gapiradigan bo'lsak, avvalambor o'sha freelancerlarga o'sha davlat tomonidan bir qancha o'sha imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Ya'ni o'sha yuqorida keltirib o'tilgan ularni 100 milliongacha miqdorda daromad topganda ulardan o'sha daromad solig'i olinmasligi 100 milliondan yuqorisiga esa 4% miqdorida o'sha chegirma bilan daromad solig'iga tortilishi belgilangan. Bu bilan o'sha xodim agar o'zini o'zi band qilsa, bevosita ertaga o'sha pensiyaga chiqish davrida uning ish stajlari e'tiborga olinadi. Bundan tashqari ham hozirgi kunda o'sha raqam texnologiyalar vazirligi bilan birgalikda ishlar olib borilmoqda. Ular hozirgi kunda o'sha bitta loyiha ustida ish olib borishmoqda. Yuqorida efirda ham bu to'g'risida qisqa to'xtalib o'tishdi. Ya'ni freelancerlarni o'sha rivojlantirish, ularni yanada rag'batlantirish uchun bevosita o'sha IT park rezidentiga aylanadigan bo'lsa ular, ulardan o'sha 4% daromad solig'ini ham olish bekor qilinmoqda. O'sha loyiha ishlab chiqilmoqda hozirgi vaqtda. Bu bilan o'sha freelancerlar yanada o'zlarini o'sha tejalgan mablag'lar hisobiga o'zining ustida ishlashi, o'sha loyihalarni yanada ko'proq e'tibor qaratishlari mumkin bo'ladi. Tushunarli, katta rahmat. Bizda hozir mavzu doirasida yana bir lavha bor, tomosha qilamiz, so'ngra yana muhokamalarni davom ettiramiz. Freelancerlik sohasida olgan birinchi daromadim $150 atrofida bo'lgan. 2022-yil edi o'shanda. Hamidjon video operatorlikni tashlab freelancerlik tomon qadam bosgan onlar. U bu soha ortidan ilk daromadini qo'lga olgandan so'ng cheksiz mas'uliyatni bo'yniga olgan. Lekin shu bilan birga dunyoning istalgan burchagida ishlash erkinligini ham. Freelancer bo'lib ishlashda tushgan eng katta muammolardan bittasi bu bir yoki bir nechta kompaniya yoki studiya bilan ishlash davomida ularda berilgan deadline ya'ni muddatlariga ulgurish bo'lgan. Biz uchun tushunarsizdek ko'ringan deadline, remote work, gig economy kabi so'zlar orqasida Hamidjon uchun imkoniyatlar yotadi. Shu tufayli ham harakat muammodan ustun kelib, bugun o'z natijasini ko'rsatgan. Freelancer sifatida erishgan eng katta yutuqlardan bittasi 2023-yil may oyida Rossiyaning Wizard Animation kompaniyasiga kirgan eng katta yutuqlardan biri bo'lgan. Ularni juda ko'p mashhur film, multfilmlar bor. Shu kabi loyihalar ortidan daromadning cho'g'ini ham bir necha barobarga oshirgan yosh freelancerimizning sohaga kirib kelmoqchi bo'lganlarga tavsiyasi quyidagicha. Freelancer bo'lishni xohlayotganlarga bitta maslahat bera olaman. 1-2 yil mobaynida o'zini tajribasini O'zbekistonda oshirib, O'zbekistonda yaxshi natijalarga erishib, keyin freelancer bo'lishni maslahat beraman, chunki hech qanaqa proyektda ishlamasdan, hech qanaqa loyihalar ustida ish olib bormasdan chet bilan ishlash juda qiyin. Suhbatdoshimiz so'zining yakunida freelancerlik faqatgina daromad manbai emasligi, balki o'ziga ishonch va dunyo bilan raqobatlasha olish uchun imkon eshigi ekanligini alohida ta'kidladi. Ko'rsatuvning xulosaviy qismida freelancerlik bo'yicha aniq ko'nikma va ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Sun'iy intellektning savollariga ekspertlarning javobi qanday bo'ladi? Masofadan ishlash hozirgi ish o'rinlariga qanday ta'sir qiladi? Tokshou davomida qizg'in muhokamalar davom etadi. Qisqa tanaffusdan so'ng biz yana jonli efirdamiz. Mavzu juda ham qiziq va sizga foydali bo'lishiga ishonamiz. Mavzu yuzasidan esa o'z savollaringizni, takliflaringizni RTV minbari bot manziliga yo'llashingiz mumkin.
Tanaffusdan avval freelancerlik uchun kerak bo'lgan kasblarga qayerda o'qisa bo'ladi va ishni nimadan boshlasa bo'ladi degan savol bilan tugatgan edik. Xo'sh, mutaxassislarimiz bu savollarga qanday javob berishadi? Marhamat, bizda yangi ekspertimiz ham bor. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hop, freelancerlikka hozir ko'p sohalarda freelancerlik qilsa bo'ladi. Oddiygina buxgalteriyada ham biror bir kompaniyani hisobini, hisobotini yuritsa bo'ladi. IT hozirda asosan IT sohalarda freelancerlik qilish rivojlangan. Hozir internetda ko'p ma'lumotlar, bilimlar bor. Bepulga yoshlar YouTube'ga kirib, hamma sohalarni o'rganib, o'zini qiziqtirgan sohani chuqurroq o'rganib, o'sha sohada freelancerlik faoliyatini boshlasa bo'ladi. Shaxsan o'zim ham 2019-yilda birinchi kompyuterimni olganimda shu YouTube'da montaj va grafik dizayn sohalarini o'rganib, birinchi freelance proyektlarimni olish boshlaganman. Hozirda Koreya bilan va boshqa davlatlar bilan freelance proyektlarni olib bordik. Shu yaqindan Upwork platformasiga ham kirib keldik. Hozir mahalliy va chet el proyektlari bilan ishlab boryapmiz. Tushunarli. Va bizda yana bir savol bor. 3-chi boshlovchimiz tomonidan yangraydi ushbu savol. Tinglaymiz, marhamat. Menda yana bir savol bor. Bugungi kunda freelancerlarda sun'iy intellekt bilan ishlashda qanday yangi yo'nalishlar paydo bo'lmoqda? Ya'ni freelancerlarning ishlari qay darajada yana osonlashmoqda? Kelajakda sun'iy intellekt yordamida qanday yangiliklar qilsa bo'ladi? Va ushbu savolga javobni kimdan olsak bo'ladi? Abdulvali aka, o'zingizdan marhamat. Endi mendan ko'ra ko'proq shu aynan shunga duch kelayotgan ko'proq shu ikkita mutaxassisimiz bor. Shularni o'zidan olgan ma'qul. Marhamat, hurmatli aka. Xo'p. Iskusun intellekt, ya'ni AI deymiz. Bu hozir IT-ga juda ham tez kirib kelgan yo'nalish bo'ladi. Va yaqin 2-3 yil atrofida уже AI, ya'ni sun'iy intellekt IT-ni polni qaysidir sohalarini o'ziga qamrab olishi mumkin. Va Abdulla aka aytganlaridek, iskusun intellektni boshqaruvchi odamlar juda ham kerak bo'ladi. Va hozirgi kunda ana o'yin sohasida ham juda ham ko'p o'sha AI ni ishlatamiz biz, sun'iy intellektni. O'yin yaratishda, masalan, model yaratishda yoki qanaqadir concept art deymiz, o'yinimizni ko'rinishi, vizual ko'rinishini yaratish bo'yicha ham shu sun'iy intellektni ishlatamiz va qanaqadir dokumentatsiya bo'lsa, masalan, TZ bo'ladimi yoki biznes plan bo'ladimi, unga ham sun'iy intellekt juda ham katta yordam beradi bizga. Va umumiy qilib aytganda ishimizni juda ham osonlashtiradi. Tushunarli. Ko'p kasblar bevosita aynan texnologiya bilan bog'liq ekan. Bizda ham IT park mavjud, adashmasam. Aynan shuning faoliyati haqida ham biron kim, biron mutaxassisimiz aytib bera olishadimi? Abdulla aka, qisman tanishmisiz va u yerdan, misol uchun, sizning kompaniyangizga yoki bir sizga bir kadrlar yetishtirib berishda bir foydasi tekkan joylari bormi IT parkning? IT Park ko'z berayotgan imtiyozlarni o'zi bu juda ham ko'p kadrlarni ko'payishiga, kompaniyalarni o'zini ishini ko'plab o'sha eksport qilishiga sababchi bo'yapti. Chunki ular berayotgan imkoniyatlar ham soliq tomonlama imkoniyatlar bor, ham bino tomonlama, ham infrastruktura tomonlama, ham xodimlarni ishlatishda hududlar bo'yicha berayotgan imkoniyatlarida juda ham keng katta imkoniyatlar bor. Hozir misol uchun IT yangi kirib kelayotgan kompaniyalar ham misol uchun hududda bo'ladigan bo'lsa, ularning juda ham ko'p dasturlari bor. Shu dasturlar asosida juda ham qulayliklarga ega va shu qulayliklar asosida o'zining ishini shu 1 yilgacha to'g'ri yo'lga qo'yib olishi mumkin va qanaqadir qismida qaytarib berish mexanizmlari ham bor. Va sizning kompaniyangiz faoliyatini yanada boshqa bir yo'nalishlarda ham sinab ko'rish mumkinmi? Masalan, hozir men ochiq ayta olaman, O'zbekistonda animatsion filmlar, ya'ni multfilmlarga ehtiyoj juda ham katta. Ya'ni bolalar uchun milliy kontent yaratish ustida hozir ko'pchilik endi ish olib borishni boshlayapti, lekin siz kabi o'sha dunyo miqyosiga chiqqan bir o'yinlarni yaratib yurgan insonlar agar mana shunday ishlarni ham bajarishsa, balki yaxshi natijalarga erishish ham mumkindir. Yaxshi savol. Biz 2022-yilda shu xalq ta'limi tizimini o'zida 120-ta bolalar uchun multfilm yaratganmiz. Bu 3D komponentlar aralashgan multfilm bo'lgan va birinchi 4-sinflar darsligini
multfilm ko'rinishda qilingan. Ya'ni bolani vizual ko'rish orqali qabul qilishi tezroqda. Sen babu o'qishdan ko'ra nimadan ko'ra babur ko'rsa ko'proq qabul qiladi. 120 ta multfilm yaratilgan. Bundan tashqari o'yin ham yaratilgan. Shu kasblar birdan 11 sinfgacha bo'lgan umumiy predmetlarni qamrab olgan smartland degan o'yin ham yaratilgan. I hozirgi vaqtda shu milliy kontentni ko'paytirish, multfilmlar, shu multfilmlarni dars jarayoniga, ta'lim jarayoniga biriktirish orqali bolalarga yetkazish bo'yicha ko'plab ishlar olib borilyapti. Biz o'zimiz ham hozir shu boy aytib o'tganimdek animatsiya yo'nalishida 7 taga yaqin xodimimiz ishlayotgan bo'lsa, buni yana ham ko'paytirib, shu ta'lim jarayonidagi multfilmlarni yana ham qilmoqchimiz, ko'paytirib, chunki ba'bir bundan buyog'i endi tendensiya shunaqa ketaveradi, bolalar ba'bir ko'rish orqali qabul qilish kuchli bo'lib boradi. Gadjetlardan ba'bir ularni ayirish qiyin. Gadjetlarni ham to'g'ri narsada foydalanish imkoniyatini yaratib berishimiz kerak edi. Freelancerlik kasbini ko'pchilik erkin ishlash uchun tanlasa ham, lekin baribir ko'rib turganimizdek birlashib, birgalikda katta loyihalarga qo'l urishar ekan. Va shu o'rinda coworkinglar haqida ham bilmoqchi edim. Aynan mana shu ishlash jarayoningizda shunday coworkinglarda ishlaganmisiz, masalan siz va qaysi joylarni freelancer sifatida ish boshlayotganlarga tavsiya qilardingiz va bu yerlarda nima o'rgangansiz? Xo'p, agar coworking haqida gapiradigan bo'lsak, hozir aynan mana shu kunlarda coworking zonalari ancha rivojlanib qolgan. Toshkent shahrining o'zida coworking zonalari yetarlicha. Agar yana ko'proq coworking zonalarini tashkil qilsak, bu yana ham bizga ko'proq imkoniyat bo'lardi o'z ustimizda ishlashga. Lekin Toshkent shahridan tashqari viloyatlarda ham coworking zonalarini tashkil qilishga e'tibor qaratsak, ya'ni yaxshiroq bo'lar deb hisoblayman. Endi coworking zonalarida nimalarni o'rganish mumkin yoki qanday foyda olish mumkin degan savolga keladigan bo'lsak, coworking zonalarida bitta siz emas, sizdan tashqari boshqa dasturchilar ham o'tirgan bo'ladi u yerda. Aytaylik, sizda 2 yil tajribangiz bo'ladigan bo'lsa, u yerda 5-10 yillab tajribasi bor dasturchilarni ham topishingiz mumkin bo'ladi. Ulardan maslahat so'rab yoki o'zlarini tajribalaridan kelib chiqib, sizga qilayotgan ishingizni osonlashtirish uchun ba'zi bir texnologiyalarni aytib yoki o'rgatish mumkin. Mana shunaqa tomonlama foyda olishingiz mumkin coworkinglarda. Tushunarli. Va hozir bizni tomosha qilib turgan yurtdoshlarimiz orasida maktab o'quvchilari ham ko'p. Bizga o'sha reytinglar doimiy taqdim etib boriladi. Ularni yoshini ham bir analiz qilib boramizda va mana shu bitiruv maktab bitiruv yoshidagi bo'lganlarining qo'lida, cho'ntagida bir misol uchun zamonaviy bir planshet yoki bir kompyuter olishga ham mablag', sharoit bo'lmasligi mumkin. Buni to'g'ri tushunish kerak. Lekin mana shu IT sohasini umuman dasturlash yoki bir grafik dizayn sohalarini o'rganishni xohlaydi. U ham yosh bo'lsa-da maktabni bitirmasdanoq bir moliyaviy mustaqil bo'lishni xohlaydi hozirgi endi zamon yoshlari va mana shunday yoshlarga qanday tavsiyalar bergan bo'lardingiz, lekin bir kerakli jihozlar mavjud bo'lmasa unda? Hop, hozirda boy aytib o'tganimdek, YouTube'da va boshqa platformalarda bepulga bilimlar yetarlicha. Shu til bilgan odam, shu internetdan to'g'ri foydalanish bilgan odam o'zi xohlagan, qiziqqan sohasini bemalol o'rgana olishi mumkin va boshlang'ich daromadga chiqa olishi mumkin. Demak, birinchi o'rinda til. Birinchi o'rinda til. Chunki YouTube'da ham ko'p ma'lumotlar rus tilida va ingliz tilida. O'zbek tilida ma'lumotlar, datalar juda ham kam. Borlari bilan borlardan ham hozirda daromadga chiqish qiyinroq holat. Va o'zbek tilida mana shunday foydali kontentlarni yoki bir darsliklarni ko'paytirish ustida bir jamoangiz bilan shunday bir rejalar yo'qmi? Bunaqa reja ham bor. Hozirda jamoamiz bilan xuddi shunaqa o'zbek tilida yoshlar uchun hozirgi maktab bitiruvchilari uchun, yangi mutaxassislar uchun foydali bo'ladigan kontentlar darslar yozish ustida ishlayapmiz. Tushunarli, katta rahmat. Bu yerda yana bir muammo ko'tarildi, e'tibor qilgan bo'lsangiz, mana hududlarda coworking hududlari yo'q degan masala ko'tarilgan edi va yana bir masala YouTube'dagi mana shu darsliklarni ko'rish va o'zlarini bajargan ishlarini dunyo miqyosiga olib chiqish, freelance orqali daromad ko'rishga respublikamizning barcha hududlarini, yoshlarini ham imkoniyati yo'q. Shu yo'nalishda qanday izlanishlar va qanday yangiliklar olib borilyapti masalan? Boyigi savolingizga sal qo'shimcha qilmoqchi edim. Mana mustaqil o'rganish dedingiz. Misol uchun o'ziga yarasha kompyuterga ega emas dedingiz. Shohruh bir narsani aytish xayolidan ko'tarildi. Shohruhni o'ziga biriktirilgan bir vazifa bor. Ya'ni mana bola mustaqil YouTube'dan o'rgandi. Lekin u qachonki ishlab chiqarish jarayoniga kirmaguncha baribir qiyin-da u narsani chekirish.
Şu an için hazır ki vakti bana böyle UI UX designer sıfatla işleşedi. Yani bütün şu site'lani, şu interface'ini koruyan bu adamla icat kılıp yaratışadı. Yani hazır ki vakti bana özellikle de işte stajyer sıfatla iş başlayan balı var. Ula mesela için şu YouTube'dan, etten, betten korup gelişken ve hazır ki vakti hakiki onu işlep çıkış cerrahiyanı da organ vardı. Çünkü koruş bu, koruş organı şu başka ne varsa onu amalda koruştu. Ozi keladigan qiyinchiliklar yoki palitra deydi, ranglarni moslashtirish masalasi, shunga o'xshagan qiyinchiliklarga duch kelganda, hozir ustoz shogird metodi sifatida ish olib borishyapti. Kompyuter jihozlari bilan, misol uchun biz ta'minlayapmiz, ya'ni o'zimiz ana o'sha o'rin almashish nimasi bilan, misol uchun obedgacha kimdir keladigan bo'lsa, obeddan keyin yana qanaqadir mutaxassis keladi, bu bolalar shularga to'g'ridan-to'g'ri o'zi proyektlarga, amaldagi proyektlarga tiqish orqali ularni biriktirish orqali ularni tez o'zlashtirish imkoniyatiga ega bo'lishyapti. Tushunarli va fikrlaringizning uzviy davomi sifatida bizda yana bir lavha borligini rejissyorlarimiz eslatishyapti. Uni tomosha qilsak, yana davom etamiz. Marhamat. 21. asr boshni qotirib, biror joyga qatnab ishlaydiganlarning emas, balki shinamxonaga joylashib olib, kompyuter yoki gadjeti bilan qaysidir ishni eplab pul topadiganlarning zamoniga aylandi. Bekorga bunday demayapman, sababi hozir dunyoda freelancerlarning soni kundan-kun oshib boryapti. Masalan, ularning eng ko'pi AQShda yashaydi. 70 milliondan ortiq erkin vaqtli ishchilar IT, grafik dizayn va marketing sohalarini band qilgan va bu davlatda freelancerlar mamlakatdagi ishchi kuchining 44%ini tashkil qiladi. Aholisi 1 milliard bo'lgan Hindistonda ham freelancerlarning soni ko'p bo'lishi tabiiy hol va ular 15 millionga teng. U yerdagi freelancerlar raqamli marketing, media boshqaruvi va tarjimonlik xizmatlari bilan masofadan turib yaxshigina pul topishadi. Freelancerlar faqatgina rivojlangan davlatlarda bor ekanda deb o'ylashingiz mumkin, lekin yetakchi davlatlar ichida Pokiston ham bor. 1.5 million nafar odamlar yiliga 1 milliard AQSh dollari daromad qilishadi. U yerdagi insonlar asosan masofadan turib xizmat ko'rsatish, mobil ilovalarni yaratish va dasturlar sohalarida ko'proq ishlashadi. O'zbekistonda esa freelancerlarning soni 40 mingdan oshdi. Bizdagilarning aksariyat qismi grafik dizaynerlar va tadbirkorlardir. Mamlakatimizda freelancerlarning ish topishi va xizmatlarini taklif qilish uchun myfreelance.uz platformasi ham yaratilgan. Lavhani tomosha qildik va biz ham o'ylaymizki, yaqin yillar ichida, yaqin vaqtlar ichida mana shu AQSh kabi boshqa rivojlangan mamlakatlar kabi freelancerlik va zamonaviy kasblar bilan shug'ullanayotgan yoshlari, vatandoshlari ko'p bo'lgan mamlakatlarning biriga aylanamiz albatta. Chunki freelance bu o'z vatanda turib, butun dunyo miqyosida erkin ishlash imkoniyati. Shunday ekan, hozir davramizda turgan omadli freelancerlardan ko'rsatuvimizni so'nggi sifatida bir tavsiyalarini eshitib qolsak. Keling, bugun siz kamroq gapirdingiz. So'nggi so'zlarni sizdan eshitsak, Hikmatilla aka, marhamat. Va sohaga kirib kelmoqchi bo'lganlarga tavsiya o'laroq fikrlaringiz. Qisqacha qilaman. Hech qachon o'zini tanlagan sohasidan qo'rqmaslik va taslim bo'lmaslik. Tushunarli. Katta rahmat. Biz davlat va jamiyat manfaatlariga xizmat qiluvchi har qanday fikr egalariga mana shunday minbar atrofida jonli efirda o'z so'zlarini aytishlariga imkon berishga, minbar berishga doimo tayyormiz. Dushanbadan jumaga qadar Rinsans minbarida sizlar bilan yana bir bor ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Katta rahmat, xush kelibsizlar, juda ham foydali.